Assalomu alaykum, g'ildirakdoshlar. Bizni muntazam borib kuzatib olmoqchilar. Bugungi video obzorimiz Chiroqchi mashina bozoridan bo'ladi. Matizlardan bo'ladi, Sparklardan bo'ladi. 2 aprel 2025 yil aralashtirib oladi. Spark, Matizlardan bo'ladi. Bizni kuzatishda davom eting, do'stlar. Kanalga o'tib obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yingiz, like bosib qo'yasiz. Agar videomizda kamchilik, xatolar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Biz kuzatishda davom eting, do'stlar. 2009 Matizdan bo'ladi. 2009. Metani bor ekan. Motor holatlari. Aka, 2009 qancha yurgan? Yurganini bilmayman anaqada. Aha. Kraska Kraska bor. Bor. Motorida, korobkasida, hadoylarda. Motor, korobkada ishi yo'q. Ishi yo'q. Korobka hadoyda endi yurgan hadoy. Yurgan hadoy. Yurgan hadoy. Ishi deganda kraskasi eshigidan qirilgan joyi bor. To'rtta balon taqiladi o'zi uchun. O'zi uchun. Necha pul qilib beramiz uni naqd pulga? Kelishamiz naqd pulga. Necha pul deyamiz? 33. 33. 25 lik bo'ladimi? Naqd pul beraman desa. 25 ga chiqing. Chiqaymi? Chiqing. Xullas, kelib chiqib berasiz. Kelishib Qayerda mashinasi? Toshkent. Toshkentdagi. Dakim eshigidami tam? Xolasi shu yerda. Shunda bitta. Farqi yo'q. Bo'ldi. Xoli joyi yo'q. Telefon nomeringiz? 99 Aha. 632 Aha. 46 47. Bo'ldi aka, telefon qilishar. Akamiz aytyapti, 34 million so'm savdosi bor deyapti. 2009-yil. Kraskasi bor deyapti. Bemalol telefon qilaverasiz. Sizdanmi shu? Yo'q. Sizdanmi aka? Sizdan. Yili? 2004. 2004 Matiz. Chiroyli diskada taqib qo'ygan akamiz. Metani bor ekan. Motor holatlari. Akamiz uxlayapti ekan ichida. 2004 aka. Qancha yurgan? Kirib ko'rgan. Ikkilik kraska, Kraska bor, chaqa chuqalari chaqa chuqa bor. Motorida, korobkasida ishi yo'qmi? Yo'q. Motorlari qilingan. Qilingan, ha? Joylari ham yaxshi. Xullas, texnik ishi yo'q. Ha. Necha pul beramiz naqd pulga aka? Naqd pulga hozir 32 deyapmiz. Yo'q, sotilishi necha pul? 25 so'rash deyapmiz. 25 so'rash bermadingiz. 25 yaxshi so'rabdi. Yaxshi so'rabdi. Nasiya so'rashdi. Yaxshi so'rabdi. Agar yana so'rasa beramizmi 25 ga? Yo'q. Naqd beraman desa? Yo'q. Xolos, 25 balandni berasiz. 25 ta. Qayer mashinasi? Qarshilik Qarshilik. Telefon raqamingiz? 91lik Aha. 211 66 99. Bo'ldi aka, telefon qilishadi. Akamiz aytyapti, 25 dan osta beramiz deyapti. Qarshilik mashinasi 2004 Matiz. Sizlardami tog'? Yili? 12. 2012 Beast. Bunaqa shoxchalari bor ekan, yaxshi mashina ekan. Maska holatlari. Benzinmi deyman tog'a? Benzin 83 ming yurgan. Qo'yilmaganmi? Motor ochiqsiz. Ha, 83 ming yurgan. Umuman gaz qo'yilmagan. Gaz qo'yilmagan, ha? Radni. 83 ming yurgan родной 2012 Best. Gaz umuman qo'yilmagan deyapti og'amiz. Sedinkilar ham родной turibdi. Chexonlar. Ichki holatlari bo'ladi. 2012 родной краска. 83 3000 yurgan. 83 000 yurgan. Necha pul deyapmiz, aka? 45 deyapmiz. 45 savdosi bor. Necha pul qilib beramiz? Gaplashib kelishamiz. Pasportdan? Yo'q, 40dan past bitmaydi. Bitmaydi. Demak, 45 dan pasti, 40 dan balanti. Telefon raqamingiz? 888 802 86 66. Bo'ldi. Dokumenti umuman yo'q. Qayerga mashinasi? Sharsabz. Sharsabz mashinasi bo'ldi. 83 000 yurgan, akamiz aytyapti, 40 dan baland bitadi deyapti, 45 dan past. 83 000 yurgan, краска si родной, benzinda. Hormang, шеф. Nechiga yili? Charchamayapsizmi? 2013. 3 поршень li. Metani bor ekan. Motor holatlari. Islom, azim, ishlar yaxshi. Ichki holatlar. Nima olib keldingiz? Yili? Puli? 75. Sizdami, bu yoqdan? Sizdan bo'lsa bitta. Bu yoqdan bo'lsa bitmaydi. Bu yoq raisda. Ko'rganmi yo'q hali? 2013, краска Краска bor. Chaqa-chuqa bor. Yurgani 155 000. 155 000 yurgan. Ishi yo'qmi? Motor, коробка. Коробка lar. Ishi yo'q. Necha pul qilib beramiz naqd pulga? 40 million bo'lsa beramiz. Shuni 40 million qilmay 35 qilaylik. Yo'q, Ha? Zarar qilamiz. 38 qilaylik. yo'q. 40 bo'lsa. 40 bo'lsa, telefon raqam 97 97lik. 380 Aha, 85 35. aha, bo'ldi. Bu ham sizdan, ha? Yo'q. Dokument muammo yo'q. Yo'q. GMP hammasi chiqar. Sharsabz mashinasi? Ha. Bo'ldi. Akam bo'ldi. Akamiz aytyapti, 2013 metani bor, 43 40 million bo'lsa qilib beraman deyapti. Sharsabz mashinasi. Yaxshi mashina ekan, badalari tindiq ekan lekin. Hormang, aka. Yil necha ekan? 2010, aka. 10 2010. Matiz. Propanmi deymi? Propani bor ekan, konditsionerlari ham bor ekan. Ha, shu holatlari. Qancha yurgan edi? 179 000. 179 000. Ballonlar yaxshi ekan. 2010, 175 000 yurgan, 79. 79 000, краска, Kapot krillaga bor. Краска bor. Motorida Yo'q, ходовой ga chiqib chiqqan, to'rt balon yangi texnik qo'ygan. ishi yo'q. Yo'q, umuman. Konditsioner ishlaydi, aka. Necha pul beramiz naqd pulga? Naqsi 39 beraman, aka. 45 ta 39? o'tiribman. Ha. 39 sal baland emasmi? Aka, mashina hech qanaqa ish yo'q. Ishi yo'q. Ha. 35 lik qilsak bo'lmaydi. Ya 35 kichik Qarshi bozordan 36,5 ni qaytardim. Bermadingizmi? Yo'q, 36,5 ni qaytardim. Qaysi mashinasi? Qarshiniki. Qarshilik. Telefon raqamingiz? 91lik 3 2 92 92. Bo'ldi, aka. Telefon qilishadi, savdoyingiz bersin. Akamiz aytyapti, 36 ga bermadim, osta beramiz deyapti. Bemalol telefon qilaverasiz. Biz davom etamiz. Bizga Sparklar kerak. Sparklar yo'qmi deyman. Yurtdoshlar, jigarlar, biz videomizni nima qilamiz? Labraga o'tamiz. Biz kuzatishda davom eting. Lava Damazlardan bo'ladi.